بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته bugun imom shayx maturidiy rohimaullohning kitobi tavhid asarlaridan navbatdagi yettinchi darsimizni boshlaymiz biz kitobni tahqiqi bilan chiqarilgan ya'ni tahqiqda ustoz doktor bakur tubol o'g'li va ustoz doktor muhammad arushiy tahqiqi bilan chiqarilgan kitobdan foydalanyapmiz dorisodur bayrut maktabisya pokistonga aloqador maktabiho istanbul bular orqali kitob nashr qilingan hozir kitobni bir yuz o'n to'rtinchi sahifasiga keldik boshida muqaddimalar har turli gaplar bor edi ulardan o'tib o'tib biz mavzuyimizga aloqador bo'lgan jumlalar bilan ketyapmiz mavzuning asli bir e, biroz eslatib o'tamiz imom maturidiy rahmaulloh e, aqidada adashgan mu'tazila bo'lgan mutazilalar bilan tushunchasi e, mezoni bir xil bo'lgan degan ba'zi bolalar chiqib o'shalarning bu shubhalariga aldanib yurgan birodarlarimizni ogohlantirish uchun aynan imom maturidiy rahmaullohning o'zlarini kitoblaridan sizlar bilan o'rtoqlashyapmiz chunki o'zi ilmiy e, makonat davoga qarshi davoni tinglash bu e, ilmning madaniyati hisoblanadi bir davoni qilib bir jamoaga tuhmatni uyushtirib ikkinchi o'sha tuhmat uyushtirilgan jamoadan javob eshitmay san mana shunaqangi adashgansan yo'ldan ozgansan deyishlik bu madaniy suratdagi bahsga to'g'ri kelmaydi imom maturiddi rahimal kitobu sunnatga murojaat qilmaydi bular aqidada kitobu sunnatni olmaydi degan davoni qilgan edi o'sha şey, bugungi kunning hashaviylarining imomlaridan biri qo'shtirnoq ichidagi imomlardan biri va biz ko'rdik yuqorida alloh va taoloni jism deb nomlab bo'lmasligida birinchi murojaat kitobi sunnat bo'ldi allohni jism deb nomlamaymiz nima deymiz alloh taolo jism emas chunki jismning lug'ati ham iste'moli ham istelohi ham haq va taologa nisbat berib bo'lmaydi chunki jism maxluq jismni hech kim abadiy demaydi illo ba'zi fikrlarni aytganlar bor yettinchi asrdan buyog'ida bu gaplar maydonga chiqqan alloh subhanava taoloni shay şey deb nomlaymiz chunki shay şey, nimaga shay şey deb nomlaysiz desa imom maturidiy aytyaptilarki qur'oni karimda ta alloh taolo laysa laysakamitlihi shay şey deb o'zini isbot qildi alloh taolo shaydir boshqa shaylarga o'xshamaydi yana ayyu shayin akbara shahada shayin akbaru shahada qaysi shay şey, ya'ni eng katta guvohlikka yaraydi desa qul alloh alloh taolo o'zini isbot qildi dedilar ya'ni bu ma'nolarni ko'rib chiqar ekanmiz imom maturiddiy rahimaullohga nisbatan allohning sifatlarini isbot qilishlikda kitobga murojaat qilmaydi bular kitob va sunnatni dalil sifatida olmaydi deyish bu quyruqli yolg'on tuhmat va bu tuhmatni biz isbotini ko'rib chiqyapmiz bugun mana shunday tuhmatlardan yana navbatdagisini oshkor qilamiz ya'ni imom maturidi rh o'zlaridan so'raymiz avvalo bu masalani bahsiga kirishdan oldin e, masalaning unvonini o'qishimiz kerak ya'ni imom maturidiy rahmatulloh bu kitobni raddiya sifatida yozgan kimga raddiya sifatida yozgan desa asosiy e, ro'baruda alloh subhanau va taoloni inkor qiluvchilar bor va hal subhanahuva taoloni tan oladiyu payg'ambar jo'natishni inkor qiladiganlar bor alloh subhanauva taoloni tan oladi payg'ambar alayhissalomlarni tan oladiyu kitobu sunnatdan o'zini aqlini ustun qo'yadiganlar bor mana shularga raddiyalar beryaptilar birinchisi dahriy ikkinchisi agnostiklar uchinchilari bu mo'tazilalar asosiy urg'u mo'tazilalarga mo'tazilalar musulmonlar musulmon ekoldan musulmon tarbiyasini topgan qur'on va kitob sunnatni o'qib o'rganib shu asosida o'zining fikriy qarashlarini qur'onu sunnatga hokim qilib olgan jamoa ular har bir oyat va hadislarni o'zlarining fikrlariga solib ko'rishadi mezonlari va bu mezonlari orqali aytishadiki alloh taoloning mana bu sifati maxluq chunki bu sifat bu olloh paydo qildi uni kalom maxluq ollohning kitobi qur'on maxluq kabi gaplarni gapirishadi mana bularga raddiya beryapti imom maturiddi rahimaulloh bu kitobda mana shu raddiyaning o'zi e, fon ko'rinishi ham imom maturiddiy rahimaullohning mo'tazila deyotgan odamlarning tuhmatini fosh qilishga yetadi imom moturidiyni mo'tazilalar bilan bir xil deyotgan odamning tuhmatini fosh qilishga shu yetadi aslida chunki o'zi mo'taziliy bo'lsa qanaqasiga mo'taziliyga raddiya beradi to'g'rimasku to'g'rimi bu shunga ishonayotganlar bor imom moturidiy mo'tazila ekan imom ash'ariy mo'tazila ekan deb ishonib yurganlar bor shuning uchun mas'alaning unvonini o'qiganimizda bu gap mutlaqo botil ekanligini bu tuhmat ham alohida uzr talab qilinadigan e, bu tuhmatni uyushtirganlar tomonidan ulardan uzr talab qilish ular uzr aytishligi lozim bo'lgan tuhmatlardan agar insoflari vijdonlari iymoniy madaniyatlari bo'lsa agar bu narsalardan mosuvo bo'lsalar biz hujjatni qoyim qilamiz ularning hiyla makrlariga tushib qolayotgan birodarlarimizni ko'zlarini ochishlarini insof samimiyat qalbi bilan iymoniy ya'ni e, E, yurak bilan nazar solishlarini talab qilamiz ya'ni bu taklif shunga bismillahi rohmanir rohiym mas'alatun yoki masalatu oro il kabiiatia varoddiha bu masalada deyaptilar yana bir masala keldi nima u kabiyning fikrlari kabiy degan odam o'tgan va uning zotiy sifatlar va fe'liy sifatlar borasida fikrlari bo'lgan kabi u mo'tazilalardan uni kimligini aytamiz hozir u alloh subhana va taoloning zotiy sifatlari va fe'liy sifatlari borasida o'zining qarashlari bo'lgan oddiy qarashlar emas bu kabi o'zining zamonasida mo'tazilalarning imomi zamonasining yagonasi deb e'tirof qilinardi mo'tazilalar kabi haqida gap ketsa qo'llarini ko'tarishardi o'zlari bir masalaga javob berolmay qolishsa kabiyni etagidan ushlab iltimos bizga yordam bering deb olib kelishardi munozaralarga har qanday munozara qilaman degan odamni kabiyga ro'bara qilishardi kabiy har qanaqasini sindirib pashag'ini chiqarib qo'yardi oddiy odam emas edi u ya'ni qadimda o'tgan mo'tazila adashgan toifa kofir bo'lmasa da islom manhajida ahli sunnaning doirasidan chiqib ahli bid'at bo'lsa da ilm borasida nomusli odamlar edi kitobni o'qib o'rganib keyin bahsga kirishardi bugungilarga o'xshab quloqni eshitib olib ha imom maturiddi adashgan ekan deb maydonga tushib olib odamlar bilan tortishib o'tirmas edi ularda ilmiy nomus bor edi kabiy shunaqa ilmli odam edi kabiy haqida biz ba'zi tushunchalarni aytaylik hozir ham kabiyni shialar katta imom deydi hozir ham mana hozir shu bugun kabiy haqida gap ketsa ular shialar aytadiki juda katta imom bo'lgan abul qosimul balhiy al kabiy ikki yuz yetmish uchinchiil uh, sanada tug'ilgan hijriy sanada 317 yuz o'n yetti yoki uch yuz o'n to'qqizinchi sanada vafot topgan ayni abbosiylarning mo'tazilalar mo'tazilalik tariqati kuchli bo'lib turgan ma'mun davrlariga to'g'ri keladi ma'mundan keyingi davrlarga to'g'ri keladi kuchli bo'lib butun islom olamini mo'tazilalarning fikriy bosimi iste'lo qilib turgan davr shu davrda o'tgan dunyodan tug'ilishi ikki yuz yetmish uchinchi yilga to'g'ri kelyapti bu bu odam e, bog'dodning madrasasida ta'lim topgan ya'ni markazda poytaxt bog'dod va hatib e, bog'dodiy ki, mo'tazilalarning bog'doddagi mutakallim imomlaridan bo'lgan kalom ilmi borasida juda ko'p kitob yozgan bir qancha muddat bog'dodda yashagan bog'dodda kitoblarini tarqatgan keyin balixga ko'chgan va o'sha baliqda vafot topgan deb bu tarifini aytgan man bu mo'tazilalar to'g'risida biroz to'xtalishimni o'zimcha o'ylayapman fanimizga tegishli kitobni ham ko'ramiz inshaalloh bu kabi albatta o'zining fikriy qarashlari bilan mo'tazilalarni avvalam aytdik bahs masalasini juda yaxshi ko'rishgan ya'ni aqliy mujodalalarga qo'rqmagan har qanday odam bilan bahslashishlikka tayyor bo'lgan va e, mo'tazilalar ahli sunnaning boshiga balo ahli sunnaning boshiga bir qancha musibatlar yog'dirishga sabab bo'lsalarda lekin islomdan tashqa toifalar bor falsafachilar sofistiylar bor sofistiy deymiz biz bugungi tilimizda uni safsatachilar deymiz safsata deganda biz asosi yo'q gapni tarqatadigan odam aytamiz lekin safsat, safsat, safsatiyyun degan alohida de mazhab bor ya'ni ular o'sha qadimda şey, e, faylasuflar tomonidan e, ya'ni e'tirof qilingan bir tariqa masalan protogaros degan meloddan oldin to'rt yuz yigirmanchi yillarda dunyoda kelgan yashagan aqliy falsafani safsatani oldinga surgan odam o'sha şey, sofistiy sofistiy tariqatini e, katta shayxlaridan ya'ni e, undan tashqari yana masalan e, bu borada katta ularning imomlaridan biri hipias shu sofistiylar biz mana bu bugungi tilimizdagi sofiy tariqati haqida gap ketmayapti sofistiylar safsatachilar degan tariqa undan tashqari gogiyas yoki jorjiyas deyiladi shunga o'xshagan katta katta shayxlari bo'lgan ularni arastuga o'xshagan arastudan oldinroq yashashgan e, bular dunyoda haqiqat yo'q hammasi majoziy hamma narsa hayoliy degan tariqatni oldinga surgan odamlar shu tushuncha islomni qabul qilgan mana shu yunon falsafasidan ta'sirlangan ba'zi musulmonlarni boshini aylantirgan o'z davrida ular bog'dodda o'zlarini fikrlari bilan ahli ilmlar bilan mujodalar mubohaza qilishlikka ko'p urinishgan ana oshunaqa sofistiylardan biri ya'ni bog'dod musulmonlarning poytaxti ilm markazi va o'sha davrlarda mutazilalarning ketmoni uchib turgan payt ya'ni ular gapiradi ahli sunna repressiyaga uchragan payt juda qiyinchilik qochuv taris turli vaziyatlarga tushib turgan vaziyat o'sha paytda sofisiylardan bittasi kelib aynan shu kabiy bilan bahs qilashadi man sizga kabiyning nazariyalari kabiyni ahli sunnaga nisbatan ancha bir musibatlarga sabab bo'lgan odam bo'lsada fikriy ma'noda lekin boshqa falsafalarni belini sindirib qo'yadigan kuchga ega ekanligini ko'rsatmoqchiman bir misol tuya minib keladi sofi uning fikrida hamma narsa haqiqat yo'q bu dunyoda hammasi hayoliy narsalar shuni bahs qilmoqchi bo'ladi keladida o'tiradida endi ilmiy bahsda sofistiyni pachag'ini chiqarib qo'yadi keltirgan hujjatlari kuchli quvvatli chiqmasligini ko'radi tillari e, aylanmay qoladida rangi qizarib bo'zarib oqarib sofistiy o'rnidan turib chiqib ketadi chiqib qarasa tuyasi yo'q bog'lab qo'ygan tuyasi yo'q u yoqqa qaraydi bu yoqqa qaraydi aylanadida kelib turib yana kabiga aytadi tuya minib keluvdim u tuyam yo'q bu seni eshigingni oldida og'liqxonaga bog'lagandim tuyam yo'q deganda kabi kulib aytadiki san tuya minib kelmagansan san hayolingda minib kelgansan haqiqatda tuya minib kelmagansan san hayoliy tuya minib kelgansan o'shanig uchun u tuya sanga ko'rinmayapti deydi bu bir latoif sifatida keltiradi buni kabiyni tarafini oladigan shiyalar juda yaxshi keltirishadi buni lekin bu falsafa sofistiylarga qarshi ishlasada lekin uning şey, o'sha o'zining davrida mo'tazilalar eng suyangan eng ishongan imomlardan biri ekanligi uchun imom matriddiy rahimaulloh unga qarshi unga qarshi ya'ni ya'ni raddiyalarini berishni boshlayaptilar ya'ni asosan ar roddu alal kabi kitoblarining aksariyatida kabiyga raddiyalar bor e, ya'ni aqliy mujodalardan imomlarga ahli sunnaga o'sha e'tiroz bildirgan kabiyga bu masalaning unvonida ko'rsatyaptilar masalatu aroul kabi fi va va raddu alayha kabiyning zotiy va fe'liy sifatlar borasidagi fikrlari va o'sha fikrlarga qarshi raddiya bu unvon nimani bildirdi imom moturidiyni mo'tazilalarning qarashida bo'lgan degan gapni raddiyasi bo'ldi insof doirasida də buni ilmiy madaniyat bilan eshitgan birodarlarimiz samimiy ma'noda qabul qilsinlar imom ashariy rahimaullohga o'xshab tavba qilib chiqib turib ahli sunnaga qaytganlarini e'lon qilsinlar ularning sharaflari ortadi bu qilgan ishlari bilan lekin qaysarlik mukobara jaholat mutaassiblik shaxsiy adovat bilan haqni ko'rib turib ham yana oyoq tirib turaverishlik u insonni obro'sini eshak obro'siga yaqinlashtiradi xolos ya'ni qaysarlik eshakka xos ilmni haqiqatni ko'rgan odam unga ya'ni o'tish kerak bu endi kirish muqaddimada boshladik endi sifatul kalam kalom sifati to'g'risida mu'tazilalarning fikrini keltiradilar bismillahi rohmanir rohiym bir yuz o'n to'rtinchi sahifa oxirrog'idan o'qiymiz man sahifani aytayotganim bu kitobni mandan bir qancha talabalar ahli ilmlar olishdi o'sha dars paytida ko'rib boraylik birgalashib deyishyapti shuning uchun aytyapman bu ya'ni birodarlar siz ilmiy majlisda o'tiribmiz bu kitobdan bo'layotgan suhbatni juda hmm, katta jamoa ahli ilmlar ham kuzatib boryapti bizga tavsiya taklif ba'zi tushunmagan joylarimizni so'rab ulamolardan maslahat olyapmiz va bu ilmni birodarlar eshitib yaxshi o'zlashtirib oling aqidamizning kitob va sunnatga bog'liq ekanligida shubhaga ketmang kim sizni maturidiylar adashgan degan gap bilan chalg'itmoqchi bo'lsa bu dars ularni belini sindira olyapti shuning uchun bundan foydalanib qoling sifatul kalam kalom sifati to'g'risida kabiyning fikrlari yuqorida kabiy haqida gap keldi boshqa gaplar ham bor man kalom sifatidan davom ettiryapmiz <laughs> kabiy kabiy kalomni allohning kalomini paydo bo'lgan maxluq dedi mo'tazilalar quronni maxluq dedi kim aytgan ekan moturidiy aytgan ekanmi mo'tazilalar aytgan ekanmi mo'tazilalar aytgan nimani dalil qildi desa ityon va majini zikri bilan dalil qildi deyapti ityon va maji nima ityon bu olloh subhanava taolo qur'oni karimda qur'oni karimning herimde, o'zida uh, audu billahi na shaytoni rojim oyati bor alloh taolo aytyaptiki bir oyatni nasx qilsak yoki uni esdan chiqartirsak undan yaxshirog'ini keltirdik yoki uning mislini keltirdik deyapti alloh taolo ya'ni oyatni ba'zisini esdan chiqartirib yuborsa nas qildiryuborsa undan yaxshirog'ini keltirdi itiyon shu olloh bir boshqa oyatni keltirsa demak kalom maxluqda demoqchi kabi kabini fikrini ko'ryapsizmi yana jaa kalimasini aytyapti maji u ham keltirishlik keldi nima bilan keldi kalom bilan keldi alloh taolo anom surasida aytadiki musa olib kelgan muso olib kelgan vahiy kitobni kim nozil qilgan yahudiylar payg'ambar alayhissalotu vassalom bilan tortishishdi san vahiy keltirishing mumkin emas deyishdi işte. shunda payg'ambar alayhissalom aytdilarki ha muso olib kelgan kitobni kim keltirdi muso muso kelganda kitob bilan kelgan ediyu u kitobni kim keltirdi xuddi <laughs> shuni singari menga ham olloh kitob berdi degan ma'noda alloh taolo payg'ambarimizga yahudiylar bilan e, mubohasani e, yo'lini ko'rsatyapti de. endi mana shu oyatni dalil qilib bir joyda alloh taolo oyatni esdan chiqartirib yoki nasx qilib undan yaxshirog'ini keltirdik deyaptiyu bir oyatni boshqasini keltirsa u mahluq bo'ladi degan dalilni keltiryapti de, kabi kabi maxluq deyapti kalomni kabi maxluqni kabi kalomni maxluq deyapti imom moturidiy kalomni maxluq degan odamga raddiya keltiryapti shunda imom moturidiy mo'tazila kabi aytyaptiki demak qur'onni olloh taolo o'rniga boshqasini keltiryaptiyu demak bu maxluq bittasini keltirib uni nas qilib boshqasini keltirib yaratib keltiryapti demoqchi yoki muso olib keldi uni muso o'sha kitob bilan keldi payg'ambar alayhissalom boshqa kitob bilan keldi iso alayhissalom injil bilan keldi dovud alayhissalom zabur bilan keldi maji maji kalimasi demak bu maxluqku deyapti aqli bilan o'rtaga chiqyapti desa endi raddiya beryaptilar aytyaptilarki biz yuqorida keltirdik alloh taolo kalom sifati bilan sifatlanganda u zot kalom sifati bilan sifatlanar ekan ollohning sifatlari tag'ayyurdan o'zgarishlikdan oliydir pokdir o'zgarish ehtimolidan pokdir yoki ollohga bo'lgan ollohda sobit bo'lgan sifatlarda zavol bo'lmaydi bir sifat ma'lum bir paytdan keyin yo'qolib qolmaydi ollohni sifatini e, bayon qilganimizda kalom bilan sifatlayapmizmi u kalom o'zgarib qolmaydi kalom sifati o'zgarmaydi yoki kalom sifati alloh taoloda kamayib ko'payib qolmaydi oldin kalomni jo'natmasdan oldin kalom sifati yo'q edi keyin paydo bo'lib qolmaydi alloh taoloni sifati shunaqa bo'lishi mumkin emas kalomni alloh taolo keltirdi deyapmiza shuni dalil qilib ollohni maxluq deyapsiz kalomni maxluq deyapsiz ey kabi janoblari endi siz aynan shu keldi keltirdi kabi kalimalarni e, sabab qilib allohning kalom sifati maxluq desangiz unda ollohni ham maxluq deyishingiz kerak bo'lib qoladi alloh taolo qur'oni karimda nima dedi va jaa robbuka ta alloh taolo jaa kalimasini o'ziga nisbat berdi robbing keldi dedi va jaa robbuka robbing Dedi. Kalimesini, keldi dedi maji kalimasini keldi kalimasini ollohga ham nisbat beryapmiz qur'onga kalomga nisbat berganingizda kalom maxluq deyapsiz ey kabi janoblari olloh keldi deganda keldi kalimasini ollohga nisbat bersak ollohni ham maxluq deysizmi deyaptilar sofistiylarni sindirib qo'yishingiz mumkin kabi janoblari ahli sunnaning oldida eritib tashlaymiz sizni demoqchilar ya'ni imom moturiydiyning kuchlari quvvatlari ilmiy makonatlariga qoyil qolishingiz kerak bu joyda yajib annahu hadas Alloh taolo va jaa robbuka robbing keldi dedi-yu, kelishni hadas emasligini paydo bo'lgan deyishlikni vojib qilmadi ya'ni paydo bo'lgani yo'q Alloh taolo paydo bo'lgani yo'q Bal surifa ila jihatihi. balki alloh taolo kelishni o'zining zotiga munosib shaklda isbot qildi famisll xuddi qur'onni keltirganda ham kalom o'ziga xos bo'lgan sifat keltirsa kalomni nas qilsa esimizdan chiqartirsa uning kalomida qandaydir zavol yangilik eskirish ko'payish kamayish bo'lmaydi allohga xos bo'lgan sifat deb isbot qilaveramiz biz xuddi olloh taolo vajaa robbuka robbing keldi degan narsani isbot qilyapmizku deyapti mana shu joyda do'stlarim qadrdonlarim bugungi kunning hashaviylarining yana bitta tuhmatlariga to'qmoq toshi bilan urilyapti qanday tuhmat ular aytadiki ollohni kelish sifatini motridiylar qabul qilmaydi inkor qilishadi yoki tavil qilishadi deydi deyishyapti bundan ham davom ettirishyapti biz aytamizki mana mana bu joy ya'ni yuqorida kitobning adreslarini aytdik bir yuz o'n beshinchi sahifasida ollohning kelish sifatini surifa ila jihatihi ya'ni boshqa bir tahqiqida aytgan ekanlarki surifa ila ilal rububiyyati rububiyatiga loyiq ravishda keladi alloh taolo kelish sifatini biz isbot qilamiz ey Maturidilarga tuhmat qilayotganlar imom moturidiyning tavhid kitoblarida kelish ollohni jaa kalimasini sifatini isbot qilyapmiz biz imom moturidiy o'zlari isbot qilyaptilar qaysi vijdon bilan qaysi yuz bilan imom moturidiyni Allohning sifatlarini qur'onda kelganidek isbot qilishlarini inkor qiladi deyapsizlar ey hashaviylik botqog'iga botib qolgan bechoralar tavba qilish fursati keldi imom moturidiyga tuhmat qilayotgundinglar keldi kalimasini qabul qilmaydi deyapti man qulog'im bilan eshitdim oyatni qabul qilmaydi bular deyapti imom moturidiy nima deyaptilar imom motridiy bal jaa kalimasi va jaa robbuka deganda robbing keldi deganda jaani surfa ila yahiqqu bi rububi bi rubuiya shunday vajihda ollohga nisbat beramiz jaani olloh keldi deymiz keldi degan sifat bor ollohda uni ollohga muvofiq olloh haqli rububiyatiga haqli bo'lgan shaklda beramiz jaani biz insonlar o'zimiz tushunganda emas ollohga loyiq bo'lgan sifat sifatida isbot qilamiz nimaga qur'onda sobit imom motridiy qur'ondan dalil keltiryaptilar xuddi shunga o'xshab deyaptilar ollohning kalomi keldidesa qur'onni biz esingizdan chiqarsak uni o'rniga yaxshisini keltiramiz desa buniham aytamizki ollohning kalomi maxluq bo'lib qolmaydi keltirish bilan ollohning o'zi kelishligi bilan maxluq bo'lib qolmayaptiuda buning misli xuddi avvaldagi misliga o'xshaydi qur'on ham xuddi shunaqa kalom ya'ni mas ollohning kalomini maxluq mas deb ham aytyaptilar imom moturidiy imom moturidiyni moturidiylar qur'onni maxluq deydi degan odamlar ham tavba qilishlari kerak bu hujjat ularga qoyim bo'ldi kitoblarida sobit turibdi ular ham tavbaga shoshilishlari kerak وكذلك اذ وجب صرف الاتيان الى الوجه الذي يحق بالربوبيه لا الى ما عرف به الخلق من التغير والزوال فمثله في حقيقه الفعل والكلام على ما قال ابراهيم عليه السلام اعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا احب الافلين

degan davoni qilganida imom motiriyda aytdilarki yo'q alloh taolo jaani o'ziga ham nisbat bergan ollohni biz o'ziga loyiq ravishda keladi deyapmizku ha keladi ho'p biz tavil qilmayapmiz jaani isbot qilyapmiz va buni maxluq demayapmiz to'g'rimi ha xuddi shuni singari kalom ham keladi endi keladi kalimasida insonning fikriga ishkol kelishi mumkin qanaqa qilib keladi desa aytyaptilarki xuddi shunisidek sarf al al ila wajh alladhi Alloh taolo keladi deganimizda uning rububiyatiga haqli bo'lgan ravishda keladi ya'ni o'ziga xos bo'lgan sifat bilan keladi deyapmizmi ya'ni kelish sifatini la ila haloyiqlar biz tushunganga o'xshagan kelganda kelayotgan joyi bo'sh qoladi joyi o'zgaradi degan fikrlar bilan aytmayapmizku uni o'ziga xos shaklda keladi deyapmizmi ya'ni shakl ham noto'g'ri gap o'ziga xos sifat bilan keladi deyapmizmi ha keladi xuddi shuni misoli fe'l va kalomning haqiqati haqiqatida haq haq ham shunaqa bo'ladi allohning kelishi kalomi sifatlari ham shu xuddi E, ibrohim alayhissalotu vassalom qur'oni karimda e, mushriklarga e, butlarga sig'inayotganlari uchun nima dedi e, sizlar bu quyoshga sig'inmaymizmi katta ekan quyosh yulduzga sig'inmaymizmi yulduz yarqirab turibdi oyga sig'inmaymizmi oy e, barqirab turibdi deganda oy botib ketadi quyosh botib ketadi yulduzlar kunduzid yo'qolib ketadi va aytadiki ibrohim alayhissalom la afilin men botib ketuvchilarni yoqtirmayman yaxshi ko'rmayman ya'ni ibodatga loyiq emas ibodatga loyiq bo'lgan zotning ya'ni tag'ayyuri bo'lmaslik kerak o'zgarmaslik kerak botib yo'qolib qolmaslik kerak uning sifatida e, zavol bo'lmaslik kerak anom surasi yetmish oltinchi oyat mana shuni aytyaptilarki bir, bir zotni holi o'zgarib tursa oldin bundoq edi keyin bundoq edi oldin bir joyda edi keyin boshqa joyga o'tdi oldin arshda edi keyin pastga tushdi degan ma'noda xalq haloyiqlar tushunchasida tushunadigan bo'lsak bularning barchasi afilinga kiradi qur'on o'zi buni inkor qilyapti ibrohim alayhissalotu vassalomning tillaridan bu gapni bizga tushuntiryapti ofilin o'zgarib qoluvchilarni yaxshi ko'rmayman botib ketuvchilarni yaxshi ko'rmayman deyapti ular ibodatga loyiq emas degani xuddi shuni singari minal afilini bitahqiq yuqoridagi tahqiqga ko'ra afilin botib ketuvchilar ibodatga loyiq mas jaa kalimasi olloh keldi deganda o'ziga xos sifat bilan keldi kelishligi biz tushunayotgan jaaning lug'ati taqozo qilgan ma'noda kelmaydi alloh taolo olloh o'ziga munosib sifat bilan keladi kelish sifati bor isbot qilamiz uni lekin boshqa odamlar tushunadigan lug'at bilan isbot qilmaymiz nimaga chunki oyatlar shunga dalolat qilyapti lauhibbul afidin botib ketuvchini yoqtirmaymiz bir holdan ikkinchi holga o'zgarib qoluvchi ibodatga loyiq emas degan ma'noni keltiryaptilar endi bitta mana bir ikki e, yaqin bir uchta abzasni menimcha tashlab ketamiz chunki e, boshqa falsafiy jihatlari kirganlar biz maqsadimiz bugun maydonda paydo bo'lgan imom maturiddiy rahimaullohni kitob va sunnatga murojaat qilmaydi bular degan tuhmatchilarni tuhmatini sindirish uchun kitobdan dalil keltiryapmiz va kitob imom maturidiyning muborak qo'llari e, bilan yozilgan o'zlarining e'tiroflarida ularning davolari ya'ni bugungi hashabiylarning davolari tuhmat ekanligini oshkor qilyapmiz shuning uchun juda falsafiy qarashlarga emas ya'ni kabiyga javob berib o'ldik kitobda kabiyni belini sindirib o'ldik endi biz hashaviylarni bugungi kundagi dolzarb bo'lib turgan tuhmatlariga qarshi javob berishimiz kerak ho'p qola abu mansur rahimaulloh bir yuz o'n sakkizinchi sahifaga keldik الاصل ان الله عز وجل قد ثبت وصفه بالكلام بحجه السمع والعقل فالسمع قوله تعالى وكلم الله موسى تكليما ذكره بالمستر مع غير تمانع بين الخلق بكلام الله وقد وجد الاتفاق على انه متكلم وان له كلاما في الحقيقه وإن اختلفت في مَائِيَّتِهِ ولا أنكر على الذين قالوا لولا يُكَلِّمُونَ الله إلا بوصف التكبر والجهل بمنزلة أنفسهم وكذلك قوله وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله صدق الله العظيم يا نالت ما تريد مش imom maturidiy ollohning kalom sifatini haqiqiy demasmish imom maturidiymish allohning kalomini maxluq deyarmish imom moturidiymish allohning sifatlarini isbot qilmasmish tavil qilarmish mish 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 mishlar ichida yuribdi hashaviylar ko'tarib yurishibdi shuni dalil desangiz yo'q o'zlari bitta jumlani kesib olishyaptida kabiyga qarshi aytilgan gapni islomning davosi deb o'rtaga tashlashyapti yoki mutlaqo imom motiridiyning kitoblaridan yarim chiziq dalil ko'rganimiz yo'q hashafiylarda imom roziydan imom juvayniydan ash'ariylarning mutaahir dan bir matnni kesib olishyaptida şey mana imom roziy shunday dedimi ash'ariylar motiridiylar adashgan deyapti biz tahqiq qilib ko'rdik imom roziyning gapi degan gap ham imom roziyning gapi bo'lmay chiqdi u kishi aytmagan gap bo'lib chiqdi aytgan bo'lgan gaplarining davomida o'zlarining gaplarini boshqa isbotini aytganlari kelib chiqdi endi biz ilmiy asosda haqiqatga yetib olaylik haqiqatni tushunib olaylik imom maturidi rahimaulloh alloh subhanahu va taoloning kalom sifatini alloh taolo gapiruvchi zot ekanligini isbotlaydilar ahli sunna bu kishi imomlari va bu gaplari bilan salafga ergashadilar muso alayhissalotu vassalomga olloh subhana va taolo gapirmasdan oldin ham mutakallim zot edi bu bu matn abu hanifa rahimahullohning matnlari imom moturiddiy rahimaulloh abu hanifa rahimahullohning matnlarini keltirib qo'yyaptilar aslida imom motiriyli kimga ergashyapti ekan abu hanifaga e. bu hashaviylar hozircha pisib turishibdi ertaga indamasak imom abu hanifa ham aqidada adashgan deydi kutib turinglar agar bular o'sha mukobara jaholat qaysarlikda davom etishsa bularni olib boradigan eshiklari oxirgi somonxonalari abu hanifani ham adashgan deyishga olib boradi chunki bularning bobolari bu gapni gapirishgan gapirishgan o'rnida e, ya'ni haqiqiy ma'noda raddiya berib qo'yishgani uchun ular jim bo'lib qolgan hozir vaqt o'tdi yana yangi avlod yangi e, davr bo'lganligi uchun poylab boshlashdi imom motridi adashgan imom motridi undoq deb hozir indamasak bu gaplarni yuqorisi abu hanifaga boradi chunki imom motridi abu hanifadan oladilar asosan abu mansur rahimahulloh shunday dedilar al aslu aslida azza va jalla qad thabata bil kalam bi anallohu sam'i wal aql. alloh subhanahu va taolo kalom sifatini o'zida sobit ya'ni sobit qildi alloh taolo kalom sifatini sobit qildi kalom bilan o'zini sifatladi sam'iy dalil bilan vahiy bilan va aql bilan ham buni sobit ekanligini aqlga berdi ya'ni aql buni qabul qiladi ya'ni dedi imom moturidiy nima deyapti ekanlar vahiy birinchi o'rinda zikr qilyaptilar ollohning kalom sifati sobitdir qayerda sobit vahiyda sobit qur'onda sobit ey moturiddiy rahimaullohga tuhmat qilayotganlar imom moturidiy kitobdan dalil keltirmaydi deyayotganlar o'zlarini kitoblarini o'qimasdan boshqa bir joydagi boshqa bir odamning matnini o'qib u matnga boshqa bir odamning boshqa bir ma'nosini berib uni xulosasiga mutlaqo xato xulosani berib ana moturidiylar kitobni tan olmaydi deyishligi naqadar naqadar benomuslik naqadar xiyonat tavba qilish fursati keldi hali davom etamiz hali alloh va taoloning bu bular ixtilof qo'zg'ayotgan sifatlarning barchasini imom maturidiy nima deganlarini isbotini keltiramiz demak nima dedilar samda bor sam bu vahiy bu quloqda eshitilgan vahiy aql ishlatilmagan dalil bu ya'ni aqlni ishlatmasangiz ham qur'onda sobit vahiyda ta alloh taolo shunday deydi musa taklima olloh musoga ge gapirdi takliman bu takid ta mastar bilan takid ta qilyapti arab tilida qoida bor fe'lni o'zini mastar bilan takid ta qilsa o'sha fe'l haqiqatga dalolat qiladi majoz deyolmaysiz majoz bo'lishligi uchun majoz deyishingiz mumkin bo'lishi uchun fe'lning oxirida o'sha fe'lning mastari bo'lmaslik kerak agar kallamallohu musa bo'lganda edi majoz deyish ehtimoli bo'lishi mumkin edi farazan alloh taolo o'sha majozni ehtimolini sindirib va kallamallohu musa taklima dedi haqiqiy gapirdi niso surasi bir yüz. Altimish Tortinchaayat. ذكره بالمصدر. انا مصدر بلان ذكر قلد يابتلر. إذ المصدر يذكر لأحد مَعَانِ ثلاث: للمبالغة والتأكيد ولبيان النوع والعدد. أما بيان المبالغة تي تكليما لأنه لو قال كلا ما كان يكفي لثبوت الصفه من الكلام فثبت اذا ذكر معه المصدر اما بيان النوع فتحا مبينا اما بيان العدد فاجلدو 80 جلة. دمك بو شو قارضه بان كان جابنا وش خل جهات نكتر كان كلا مصدر ماستر كلادة وش خل مصدر بوب مب كلادة برئنس مبالغه وشن اكينس وشن تعكيت وشن uchinchisi nav adatni bayoni uchun birinchi takliman mubolag'a ya'ni haqiqiy ma'noda gapirganini shubha qoldirmayapti aniq ochiq oydin oxiriga yetkazib aytyapti demak haqiqatda gapirdi deyishga majburmiz ahli sunnamizmi haqiqiy ma'noda musoga gapirdi deymiz majoziy gapirgani yo'q bi bikalamillahi ya'ni nima degani Alloh bandalar bilan gaplashishligini e, inkor qilib bo'lmaydi Alloh taolo bandasi bilan gaplashishi mumkinligini bildirdi bu bilan ehtimoldan xoli emas Alloh taolo bandasi bilan gaplasha gaplashishi mumkin ya'ni muso alayhissalom gaplashdi degan ma'noni aytirbdilar haqiqiy ma'noda ollohning kalomi kalom sifati borligi va alloh subhana va taolo mutakallim zot ekanligi ittifoqdir bu marada hamma ittifoq qiladi alloh taolo musoga gapirdi demak gapirgandan keyin kalom sifati bor mavjud alloh taolo gapirsa mutakallim bo'ladi gapiruvchi zot shu joyda mutakallim bilan kallamaning orasida farq aytadi ulamolar lug'at e'tiboridan mutakallim kalom sifati zotida qoyim bo'lgan zotga nisbatan aytiladi gapiruvchi zot mutakallim desa gapirish sifati bor bu zotda deyiladi kallama bo'lsa o'zining gapirish sifatini boshqaga yetqazdi bo'ladi muso alayhissalotu vassalomga alloh taolo kalomini eshittirdi bo'ladi demak mutakallim alloh va taolo kalom sifatiga e, haqli bo'lgan zot lekin vain ya'ni alloh taolo musoga gapirganda qanday gapirdi degan masalada ixtilof bor bu ixtiloflarni mo'tazilalar jahmiylar e, qadariylar boshqalar hashaviylar mashaviylardan boshqa ahli sunnaning ichida ham ixtiloflar bor masalan biz ash'ariylar bilan bu masalada ba'zi masalalarda ixtilof qilishimiz mumkin lekin ixtiloflarimizning oxiri nimaga olib boradi biz ollohning kalomini maxluq demaymiz ollohning o'zida zotida qoyim bo'lgan sifatni maxluq demaymiz allohning kalomi ya'ni maxluq bo'lmagan kalomi o'zining sifati u lug'atlardan harflardan ovozlardan tashkil topmaydi ollohga bo'lgan sifat bunaqa narsalarga muhtoj bo'lmaydi bu narsalarga biz muhtojmiz biz muhtoj bo'lganimiz uchun alloh taolo kalom sifatiga dalolat qiluvchi ya'ni narsalar bilan bizga kalomini eshittirdi yo biz qur'on o'qirkanmiz bu qur'on bizga ollohning kalomiga dalolat qiladi ma'nosi ollohning kalomiga dalolat qiladi lekin lafzlarimiz lug'atlarimiz harflar bular maxluq bu masalalarda ixtiloflar bo'lsada deyaptilar ya'ni bu masalalar biroz yana chuqurroq kirish kerak bo'lgan masalalar lekin nima bo'lgan taqdirda ham ollohning kalomi maxluq emas kalomullohi g'oyri maxluq allohning kalomi maxluq emas <laughs> bizni ollohning kalomi maxluq mas olloh gapiruvchi zot degan gapimizni boshqa bir oyat baqara surasining 118 oyati bilan inkor qilmoqchi bo'lganlar to'g'ri joyda emas ular nima deydi Laula yukallimun agar bizga Alloh gapirmaganda edi degan oyat Illa bilen, adam, e, ge, e, bu gapni gapiruvchilar yo jaholat bilan gapiradilar yo o'zlarida bo'lgan takabburlik bilan ilmni qabul qilmaslik bilan gapiradilar ilmni qabul qilgan odam yuqoridagi dalillar bilan ollohni gapiruvchi kalom sifatiga ega bo'lgan zot ekanligini qabul qilishardi bu oyatni keltirayotganlar o'zini shaxsiy e, obro'sini o'ylab

o'sha jaholatlari bilan buni inkor qilyaptilar rasulni vositasi bilan ya'ni bo'lgan ollohning kalomini o'zlarini aqllarida hosil bo'lgan tushuncha bilan inkor qilyaptilar asli oyatni to'g'ri tushunishmayapti degan ma'noda sharhlagan ekanlaru kalam bu oyatni ham dalil keltiradiganlar ha ulardan bir jamoa ollohning kalomini eshitdi degan gapni gapiradiganlar de bu ma'noda bizni ollohning kalomini maxluq emas u ollohning sifati degan gapimizga raddiya bo'lolmaydi bu joyda biroz to'xtalaylik mayli qancha qolibdi o'zi bizi shomga bor ekan ozgina Ee, mana bu oyatlarni dalil qilib mo'tazilalar aytadiki ollohni kalomini ba'zilar eshitib ba'zilar eshitmasligi allohning kalomini maxluq ekanligiga dalil deyapti bular mana bu oyatlarni shunga keltiryapti desa imom motridiy deyipti, aytyaptilarki bu sizlarning jaholatinglar alloh va kallamlohu musa taklima dedi haqiqiy ma'noda gapirganligini o'zi isbot qildi bu oyatlar allohning kalomiga dalolat qiluvchi oyatlarni kimdir eshitib kimdir eshitmay qolishligiga bu oddiy bu buni tan olmaslik faqat takabburlik xolos yoki o'ta jaholat rasul keltirgan narsani o'zinglarni aqlinglar bilan xulosa qilish xolos bu yanada sizga oyon ochiq oydin bo'lishlig uchun misol keltiray bugun imomlarimizning matnlarini o'qib o'zi tushunmasdan o'zining pozitsiyasini quvvatlash uchun matnlarni teskari ma'no aytib xulosa qilayotganlar aynan imom moturidiy ta'riflayotgan takabburdagi odamlar sizga bu mavqif nimani beradi salafiyman deb o'tirib olib odamlarni boshini aylantirishdan nima manfaatingiz bor sizni takabburlikdan boshqa narsa emas ilm turibdi oldingizda nima qilasiz imom maturidiyga tuhmat qilib imom moturiddiy bu gapni kabiga aytyaptilar nima qilasiz takabburlik qilib sizni hamma zamonasining yagonasi ulamosi deyayotgan bo'lishi mumkin lekin mana bu ilmni oldida bo'yin egish kerak bular ko'rishmagan bir birlarini lekin kitoblaridan u kishiga raddiyani beryaptilar xuddi shu ma'noda endi imom motridi bunaqa masalalarda kitobni dalil keltirib bo'lganlaridan keyin qarshilarida kim bor mu'tazilalar ular nima bilan maydonga chiqqan aql bilan maydonga chiqqan endi ularga aqliy ma'noda ham gaplashamiz sizlar bilan ha sizlar aqlni e, allohning kalomini maxluq deyishlikni talab qilyapti bizni aqlimiz deyapsizlaru demak sizlarni aqlilarda ishkol bor uni isbotlaymiz nimaga aql shuni aytadi har bir olim va qodir bo'lgan zot gapirmasa gapirmaydigan bo'lsa demak unga bir ofat yetganidan bo'ladi olim zotni bir ishga qodir bo'lgan zotni gapirmaydi bu desangiz nima bo'ladi ha bunga nuqson yetibdi deysiz olimning nuqsoni bo'lib qoladi gapirmaslik qodirning nuqsoni bo'ladi gapira olmaslik aql buni tasdiq qiladi min ajzin aw man'in. masalan olim odam gapira olmasa ojiz bo'lib qoladi qodir odam gapira olmasa unga kimdir gapirma degan man qilishlik bilan gapirtirmay qo'ygan bo'ladi to'g'rimi mana shu kimdir uni bosim bilan gapirtirmay qo'ygan kimdir uni ojiz qilib gapirtirmay qo'ygan bo'lsa vallohu anhu mutaal alloh taolo bu sifatdan oliyku kim ollohni gapirtirmay qo'ya oladi alloh taologa qanday ofat yetishi mumkin alloh taolo qanaqasiga ojiz bo'lishi mumkin gapirishlikdan ha aql ham buni ko'tarmaydi ya'ni sizlarni aqlinglar ko'tarmayapti aql ham buni tasdiq qiladi alloh taolo bundan munazzax oliydir sabata annahu mutakallimun demak sobit bo'ldi nima bo'ldi alloh taolo gapiruvchi zot olim zot qodir zot gapiruvchi zot isbotlayapmizmi imom moturidiy isbotlayaptilarmi mutakallim ollohning gapiruvchi sifatini qayerda bu sifatni inkor qildik tuhmatchilarga bosa bosa gapiryapmiz yetib borsin uchun qochishga joy qolmasligi uchun

Anil Yukub, uh, ya'ni alloh taolo soqovlik ko'rlik va garang gung gunglikdan bu soqovlik ko'rlik gunglik gapirmaslik ko'rmaslik eshitmaslik kabi ma'nolar taqozo qiladigan narsadan pokdir alloh taolo gapiradi ko'radi eshitadi alloh taolo bundan oliydir ajal oliydirzotan alloh taolo voqelikda maqtovga loyiq bo'lgan yagona zotdir uni biz hamma narsadan munazzah deyapmiz eng pok zot deyapmiz aqlingiz shuni qabul qilmaydimi kabi janoblari siz alloh taolo gapirmaydi deyapsiz gapirmaydi desangiz unga ofat yetganmi buni aql bilan ham isbotlaymiz biz kitob bilan isbotladikda yuqorida bugungi hashaviylarni tuhmatlarini g'irt tuhmat ekanligini isbotladikda lekin aql ham buni ko'taradi o'zi aqlingizni ishlating kabi janoblari mu'tazilalarga aytyaptilar aqlingizni ishlating hatto inson o'zini hayvondan ustun qo'yadi ustunlikka loyiqmiz hayvondan nima bilan biz gapiramiz gapirishlik sifati bilan hayvondan ustun ekanligimizni aytamiz faxrlanamiz to'g'rimi to'g'ri endi buni bizga nisbatan fazil bo'lyapti hayvonga nisbatan bizda fazil bo'lyapti ollohni gapirmaydi desak allohga fazil bo'lmaydi bu مع ما كان كل مختمل مختمل الكلام فعن عجز لا يتكلم أو عن سكوت. عند حيواندا تشقر مع ما كان كل مختمل مختمل الكلام كلام اختمال يعني yani جبريش. gapirish ehtimoli bo'lgan har qanday narsani ojizlikdan gapirmaydi yoki sukut qilganidan gapirmaydi deganimiz bilan birga biz hayvonlarga gapiraolmaydi hayvon undan biz ustunmizku deyapmiz demak aql ham nima deydi gapirish fazilat bu allohga nisbatan gapirish sifati uning E, komil sifatga ega ekanligini bildiradi gapirmaydi alloh taolo gapni yaratib boshqaga gapirtiradi o'zi gapiradigan zot emas desa unda nuqson bo'ladi endi bir narsa chiqadi bu joyda ho'p gapiradi deylik mu'tazila javob beryapti gapiradi deylik gapirish sifati bizni gapirish sifati bilan ma'nodoshku unda nima bo'ladi bizni gapirishimizni o'lchovi bilan ollohning gapirishini o'lchovini taqqoslasak bo'lib qoladiku shu ma'noni nima qilamiz desa bunga aytamizki şey. ha biz gapiradi deb isbot qilamiz lekin nimagadir o'xshashligini inkor qilamiz chunki oyatda alloh taolo laysa kamitlihi shay şey. dedi alloh taolo hech bitta narsaga o'xshamaydi va o'sha ollohni gapiradi deganimizda zoti va sifatlarida nimagadir o'xshatishlikni inkor qilaroq gapiradi deymiz bu gapimizni alloh taoloning mana bu oyati ham quvvatlaydi e'tibor bering imom maturidiy rahimaulloh aql bilan dalillar orasida ham kitobi sunnatdan dalil keltiryaptilar kitobdan asosan qur'ondan dalil keltiryaptilar bizni bu gapimizni alloh taolo gapiradi lekin gapirishligi bizning gapirishimizga o'xshagan emas o'ziga xos bo'lgan gapirishda gapiradi buni bu gapimizni e, mana bu oyat ham isbotlaydi deb e, qur'oni karimda rad surasi o'n oltinchi oyat keltiradilar audu billahi mina shaytoni rojim ular Allohga sherik qildilarmi ollohni sherigi bor dedilarmi Alloh taolo aytyapti Allohning sherigi bor deyaptilarmi Alloh yaratganidek yaratdilarmi nimanidir va olloh yaratganiga bularning yaratgani o'xshadimi alloh taolo buni suali inkoriy bilan inkor qilyapti ollohga sherik yo'q olloh yaratganini yaratolmaysizlar va sizlar yaratdim deganinglar ollohning yaratganiga mutlaqo o'xshamaydi mana bu oyat ollohning gapirishligi bizning gapirishga o'xshamasligini quvvatlaydi buni keltiryaptiular demak oyat nimaga dalolat qildi bir fe'lni bir narsaga o'xshatishlik tashbehni vojib qilib qo'yadi qo'yadiagar agar biz olloh biz singari gapiradi degan gapda tashbehni mushabbahalarga raddiya bu joyda tashbihni ham davo qiladigan bo'lsak barchamiz yaxshi bilamizki qur'oni karimning biz e, ya'ni dalolat qilayotgan kalomni oyatni surani butun dunyo birlashsa ham yozolmaydi qur'onga o'xshagan bir qur'onni keltira olishmaydi shunda nima bo'ldi olloh yaratgan e, maxluqlarni banda yarata olmaydi bu bilan qur'onni maxluq deyilmayapti biz ollohni kalomini bizni kalomga o'xshamasligiga misol keltiryapmiz alloh taolo qur'onni bizga nozil qildi qani bu banda o'zi qildi o'zi gapirdi desa unda bandaga payg'ambar alayhissalotu vassalomga siz ham o'xshaysiz u kishi ham inson siz ham inson qani yozingchi qur'onga ge, o'xshagan qur'onni desangiz keltira olmaydi xuddi shun singari ollohning sifatlarini banda keltira olmaydi shuni ke aytyaptilar shubha ya'ni tashbih shu bilan botil bo'ldi yo'qqa chiqdi iz fihi tamasul fa thabata thabata lahu al al khalq jamian ala ma li zatihi bu joydagi o'xshash kalom degan nomda xolos bundagi tamosil bor xolos zotan bu tamosil maxluqlarning gapirishi bilan ollohning gapirishi orasida farq borligini sobit qildi أنا شو بس شو مع أن لم يمتحن جميع كلام الخلق ليدرك منتهى معانيه، وقد ذكر كلام النمل والهدهد وتسبيح الجبال كلام النمل والهدهد وتسبيح الجبال وغيرها مما لا يفهم شيء من ذلك بالحروف المعجمة ولا ولا على المفهوم من كلام البشر. ومن تشكره kabiga aytyaptilar o kabi janoblari undan tashqari siz alloh taolo gapirmaydi deganda uni imtihon qilib tekshirib ko'rdingizmi qayerdan gapiryapsiz siz oddiy oddiy o'zingizni oldingizda turgan narsalarni gapirish xususiyatlarini tekshirib aytib berolmaysiz bizga qur'onda alloh taolo chumolini gapini gapirganligini keltirgan hudhudni gapirganligini keltirgan tog'larning tasbih aytganlarini keltirgan chumolini qanday gapirganligini qanday isbotlaysiz qanaqa qilib imtihon qilasiz chumoli gapirdi deyapti qur'oni karimda alloh taolo aytadiki naml surasida audu ayyuhan namlu shaytoni masakinakum لا لا سليمان وجنوده وهم يشعرون قالت namla gapirdi chumoli gapirdi ey chumolilar galasi uyinglarga kiringlar dedi mana bu oyatdagi ey chumolilar galasi uyinglarga kiringlar degan gapni chumoli gapirdi ey kabiy janoblari qanaqa qilib isbotlaysiz chumoli qanday gapirdi buni isbotlaolmaysizu qanaqa qilibsiz, Allohni gapirdi gapirmadi deyapsiz gapirmaydi yoki gapirishligi undoq mundoq deyapsiz bu yerda nima qilish kerak sizni aqlingiz yetmaydigan o'rin bu nima qilish kerak iymon keltirish kerak olloh gapirdim deyapti gapiraman deyapti mutakallim zot uni kalom sifatiga iymon keltiramiz boshqa bir oyatda alloh taolo hud hudni gapirganini zikr qilgan qaysi oyatida bu bu ham namil surasi ekan bima lam tuhit bihi min sabain yaqin <laughs> dedi alloh taolo buni hudhudni nomidan sulaymon alayhilotu vassalom hudhud yo'qolib qolganda toplaring jazolayman nimaga yo'qolib qoldi de deganda u saba malikasining xabarini keltiradi aytadiki hech kim bormagan joyga bordim va sabadan ishonchli xabar keltirdim deydi boshqa bir oyatda ambiyo surasida alloh taolo aytadiki au bilahi shaytr mana shu oyatda yusabbih yusabbihna jibal ya'ni tog'lar tasbih aytdi aytadi tog'larni tasbih aytganligini qanaqa isbotlaysiz kabi janoblari ollohni gapirmaydi deyapsiz qayerdan qanaqa qilib aqli bilan buni isbotlayman deyapsiz qani isbotlangchi qanaqa qilib gapirmadi alloh taolo siz oddiy chumolini gapirganligini isbotlab berolmaysiz qanday lug'at bilan gapirdi hudni gapirganini isbotlab berolmaysiz hudhuddau harf chiqadi harf chiqishi mumkin tili bor uni lekin tog'ning tasbeh aytganini qanaqa qiib isbotlaysiz o'ylab gapiryapsizmi kabi janoblari demoqchilar imom botiriydiysobit de. مِنَ bo'ldiki olloh subhanava taoloning gapirish sifatini banda o'lchayolmaydi bandaning o'lchovi aqliy jihatdan yetmaydi xuddi shun singari bandaning fahmi ham buni tushunib yetib bor olmaydi o'lchovi yo'q masalan tog'ning gapirishligini o'lchov mezoni yo'q qo'limizda nima asosda nima bilan gapiryapti de desa bizda o'lchov yo'q endi gapirgan e, ma'nosini yetib borishlikka aqlimiz yetmaydi o'zi demak sobit bo'ldiki allohning gapirishligi aql ham qabul qilishi kerak bo'lgan sifatlardan qur'onda sobitligidan keyin aql bilan hujum qilganlarga javob beryaptilar mana shu asosda robning kalomini parvardigor va aloning gapirdi gapirish sifatini o'lchab aniq bir mezonni chiqaraman degan odam g'ofil odam g'ofil nima qilayotganini bilmaydigan odam وكذلك فعله تعالى خارج عن وصف فعل الخلق خد شنو الله سبحانه وتعالى نين فِيْلِ فِيْلِي صفات لرحم مخلوق فِيْلِي فعل صفات لردن تشكر بلد ميد. وفي ثبوت الخلافية من جميع الوجوه نفي الحدثية منشج حتى أه bandalarning fe'liga o'xshamasligi isbot bo'ldimi demak allohning kalom sifati maxluq bo'lmaydi mana bu final final bu imom allohning kalomini maxluq emasligini kitobdan isbotlagandan keyin kabiyning yuziga uning aqliy mezoni bo'yicha ham isbotlab qo'ydilar demak o'lcha olmayapsanmi demak robning kalomi o'ziga xos deyiladi bandalarnikidan farq qiladi va maxluq aytdik har qanaqa jihatdan alloh taoloning kalomi bandalarnikigi o'xshamaydi shu bilan birga maxluq ham bo'lmaydi <mane> bilen, mana shu bilan mana shu bilan imom moturidiy e, bir qancha qarshilarda turgan ahli sunnaga muxolif bo'lgan odamlarning hammasiga e, o'q ok otdilar javobini berdilar demak araz ya'ni allohning kalomi ko'rinib turadigan narsa deyishlik tafarruq ajralib ajraladigan ijtimo yig'iladigan xat chegaradan iborat g'oya bir cho'qqisi bor ziyoda bo'ladi nuqson bo'ladi degan gaplarning barchasi ollohning sifatiga nisbat berilmaydi alloh taoloning sifati demak arazmas alloh taoloning sifatlari tafarruq bo'lib farqlanmaydi alloh taoloning sifatlari bir joyda jamlanib yig'ilmaydi allohning haddi sifatlarida xat allohning g'oyasi cho'qqisi va sifatlaridagi cho'qqi ziyoda bo'lish nuqson bo'lish mutlaqo loyiq emas alloh taolo bundan munazzah mutaliy bo'lgan zotbularning barchasi ko'payadi kamayadi jamlanadi jamlanmaydi tafriq bo'ladi ijtimoi bo'ladi bular barchasi maxluqlarning kalomlarining sifati hisoblanadi نشهد ان لا اله الا انت ونستغفرك ونتوب اليك واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والله الموفق يكي والله الموفق السلام عليكم ورحمه الله وبركاته حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي